Bugün sizge hikaye kılmakçı bo'lgan qo'shig'imiz bundan 34 yıl oldin yaratilgan ve icra etilgan. Yani 1988-yilda. Assalomu alaykum, Madaniyat ve Ma'rifat telekanalida Fanatika ko'rsatuvi. Samarqandga borsam men agar Ulug'bekni ko'rib qaytaman. U qon yig'lab turar her sefer. Men dardimni kimga aytaman. Qon yig'lab turar her sefer. Men dardimni kimga aytaman. Bag'rimda bo'y yetgan buz bolam. Mergan bolam lochin kuz bolam. Bag'rimda bo'y yetgan buz bolam. Mergan bolam lochin kuz bolam. Bo'g'zimga tig' urgan o'z bolam. Men dardimni kimga aytaman. Bo'g'zimga tig' urgan o'z bolam. Men dardimni kimga aytaman. Hozirgina bir ajoyib taronani birgalikda tinglab tomosha qildik va aynan shu qo'shiq borasida bugun biz siz bilan bugungi mehmonimiz bilan gaplashishga harakat qilamiz. Fanatika ko'rsatuvining bugungi mehmoni ustoz san'atkor, O'zbekiston Respublikasi xizmat ko'rsatgan artist Mahmudjon Azimov. Va aynan bugun biz siz bilan Samarqandga borsam agar qo'shig'i borasida suhbatlashamiz va uning yaralish tarixi borasida albatta gaplashamiz. Mahmudjon aka, avvalambor biz bilamizki, bir necha qo'shiqlarni ijro etgansiz. Lekin ko'pchilik tomoshabinlarimiz aynan mana shu qo'shiq orqali sizni yaxshi bilishadi va yaxshi tanishadi. Hamon bu qo'shiq qaysidir ma'noda to'y tadbirlarga, hashamlarga borsangiz, sizdan so'rashadilar. Aynan shu qo'shiqni yaratilish tarixi, jarayoni qanday kechgan? Assalomu alaykum muhtaram teletomoshabinlar. Bu qo'shiq 34 yil bo'ldi bu yil mana. Biz Muhammad Yusuf bilan baravar edik. Men 55, ular 54 edi. Ular ham meni sizdirdilar, men ham sizdirdim. Yoshli jurnalda ko'rib qoldimda bir kun. Shu she'r satrlarni. Ha, she'rni. Yoshli yuzgan jurnal bo'lardi. Shunda ko'rib qoldim. Joyoqdi-da. O'zi rahmatli Xudo rahmat qilgur. Shoirni har bitta she'ri o'zi musiqasi bilan yaratilardi va mashhur bo'lardi. Mashhur bo'lardi. To'g'ri. Samarqand shunda ko'rdimmi, qiynalmadim-da. Rahmatli Rustam qori o'rtog'im edi. Rustam qori Tursunov. Tursunov. Ikkalamiz o'rtog' edik deja. Do'stida meni bir yozilik o'zim torchal beraman dedi. Xudo rahmat qilsin. Qayerga bordim? Shu she'ringiz yoqdi, qo'shiq qilmoqchi. Oldalarga bordim, qidirib. Men shu menga shu she'ringiz yoqdi, qo'shiq qildim desam. Eshitiladi. Shu qo'shiq sizga diladi. Jasaxiy edi. Nima bo'lsa beravera, shu qo'shiq sizga. Kim yozganman desa, men yozganman deb ayting. Qarang, yoqdi-da endi. Lekin bu qo'shiqni efirga olib chiqish oson kechmagan. O'sha paytda mustaqillikdan oldingi davrda endi juda qiynalganmiz. Aynan qarang, Mahmudjon aka, demak, Muhammad Yusuf bilan boshlanadigan ijodiy hamkorligingizni birinchisimiz. Bu shu qo'shiq bo'ldi. Endi xullas qiyinchiliklar bo'ldi, Dodaxon Yoqub. Shu inson Samarqandga olib ketdilar. Samarqand hayot va quvonchlar bo'ladi, bilasizmi? Hayot va quvonchlar. Shuni Samarqand viloyatiga bag'ishlab qo'yamizdilar, qo'ydilar. Butun O'zbekiston bildi bu qo'shiqni. Samarqandga borsam men agar deydi, qarang. Hamma yoqda o'sha ketdi-yu. 2 kun, 3 kunda o'zi bu qo'shiq o'zi butun O'zbekistonni egallab oldi. Yozilish jarayonida qandaydir bir qiyinchiliklar bo'ldimi qo'shiq? Yo'q, bilasizmi, qiyinchilik bo'lmagan. O'sha Rustam og'ayn edim ikkalasimiz. Birga to'ylarga borardik. Do'stida men o'zim Ulfat. Ha, Ulfat edik-da. O'zim ansambl qilib o'zim yozaman dedi. Endi faqat bu oldingi variant edi endi.
oldingi variant. Biz keyin buni sal zamona yuroq qildik-ku, aliz, sen zamonga boq. Demak, aynan Samarqand qo'shig'i nechta talqinda yozildi? 2-ta. 2-ta talqinda yozildi. Zamonga ham qarab sal o'zgartirib keyin yozdik, endi bu musiqiy sayqal bergan holda. Sayqal berdik-da endi. Bu endi oldingi muxlislarga birinchi to'rmini ijro etilgan. Ha, bu to'r doirada endi. Men endi zamonaviy qiyosladim, endi bitta kelamanga tanbeh berdi. Oldingi variant yaxshi edi. Birinchisi yaxshi. Birinchisi yaxshi edi. O'zimga ham yoqadi, lekin zamonaviy ham yoshlarga ham qarash kerak-ku. To'g'ri. Odatda Mahmudjon aka biron bir xonanda qo'shiqni qilishdan oldin taxmin qilishi mumkin. Qo'shiq yaxshi chiqadi, mashhur bo'ladi va men taniqli bo'laman deb qaysir ma'noda. Hit mashhur bo'lishiga oldindan ishonch bo'lganmi sizga? Yo, men bu darajada bo'lib ketishini avvalo Alloh yordam berdi. Bu darajada bo'lib ketishini o'zim ham bilmaganman. Chunki bilasizmi, 3ta respublikani xalq qarshisida otajon aka xudoga shukr menga so'zini yozib bergan, men shuni to'ylada meni bezor qildi. Men shuni etaman to'yda degan qarang. 3ta respublikani xalq artisti. Keyin voy nechta odamlar Mahmudjon aka so'zini yozib bering, so'zini yozib bering, so'zini bering. To'ylada qo'ymayapti, to'ylada qo'ymayapti. Men o'zim ham nikohlarga borardim. 4 marta, 5 marta lab ittirishar. So'ralardim, so'ralardim. Hozircha. Endi hozircha bilasizmi, Xudoga ming qatla shukr. Men san'atkorlar ichida eng baxtlisi manman. Ki eshikdan kirib kelmasdan Samarqandni eshitamiz, Samarqandni eshitamiz deb kelishadi. Bu men uchun juda katta baxt. Mana qarang, Yoshlik jurnalida O'zbekiston xalq shoiri Muhammad Yusufni satrlarini topgansiz. Satrlar qanday bo'lishidan qat'iy nazar, shunday ijro etilganmi yoki o'zgartirilgan yoki qisqartirilgan joylari bormi? Yo'q, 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 yo'q. Yo'q, bu hech ham o'zgartirilmagan. Qanday bo'lsa shunday aytdik. Adashmasam bu qo'shiqni qaysidir ma'noda musiqiy ko'rinishi ham Samarqand shahrida tasvirga olingan. O'sha Samarqandda olingan. Bu jarayon qanday kechdi? Samarqand viloyatida etdik-da endi. Men qiynalib borganman, mashinam ham yo'q. Avtobusda borganman, ishonasizmi? Borib olishdi. Shunaqa hit bo'lgan. Ayrim san'atkorlar shu darajada ko'p qo'shiq yaratadiki, to'g'risini aytgan hech kim so'rab kelmaydi. So'ramaydi ham, yashang. Bu sizning baxtingiz. Baxt bu, baxt. Qo'shiq baxt keltirganda ayta olasizmi? Mash qo'shuv menga avvalo Xudo. Shu undan oldin ham aytib yurardim. Mana o'zingiz bayettingiz, undan oldin ham aytib yurardim, lekin bu qo'shuv menga baxt keltirdi. Lekin yana bitta narsani aytib o'tmoqchiman sizga, Mahmud aka, qaysidir ma'noda bu qo'shiq ham sizga baxt olib keldi, ham juda ko'p narsalarga to'sqinlik qildi. Endi bilasizmi? Xalqlar do'stligi saroyida bo'lib o'tgan konsert dasturidan so'ng siz biroz tanaffus emas, ancha tanaffus qildingiz ijodda. Aynan shu qo'shiq sabab bo'ldi deb ayta olasizmi? Konsert nihoyatda yaxshi bo'lgan. Buni ko'p men cho'tkidim. Buni tan oladi hamma. Zo'r tan oladi. Shaxsan o'zim ham tan olaman, to'g'risi. Lekin bitta odamga yoqmadi, bekitishdi. 15 yil o'tirdim, buni etdim cho'tkidim. Lekin bu yerda qo'shiqda aybi yo'q, to'g'rimi? Yo'q, qo'shiqda aybi yo'q. Bilasizmi nima deb? Buni o'shandan keyin, o'sha do'st, o'sha konsertim saroyida, Saudiya Arabistonidan menga taklif tushdi. 2ta shunaqa konsert qilib berasiz deb. Saudiyaga. Xuddi shu yo'nalishda, xuddi shu tartibda, to'g'rimi? O'shada 2ta qilib berdi. Men aytdimki, men dedim, bu qo'shiqni bu darajada qilish uchun menga kamida 40ta odam kerak ishlash uchun. Odam kerak, ansambl kerak, dekoratsiyani qurish uchun, to'g'ri. Hammasini biz ko'taramiz deb qarang. Juda ko'p katta summa taklif qilishdi. Endi men to'g'risi 5-6 juda 3-4 yil anaqa tushib qoldim. Qiynalib qoldingiz. Tushkunlikka tushib qoldim. Tushkunlikka. Yemagan somsaga pul to'ladim, to'g'ri. Menda ayb yo'q edi. Yangi ijodkorlar bu qo'shiqqa murojaat qilaman deganda, yangi ovozlar, siz qaysi ma'noda hadis yoki yo'q deysiz? Rad javobini berasizmi yoki qo'shiqqa tegmanglar deysizmi? Yo, bir shogird sinimiz keldilar-da. Mahmudjon aka, men etaman dedilar. Uyga keldi. Ustoz, fotiha bering, men shuni etaman dedi. Etdi. Mahmudjon aka, qara, 1981-yilda O'zbekiston Milliy universitetining filologiya fakultetini tamomlaysiz. Sohangiz bo'yicha o'qituvchisiz, to'g'rimi? O'qituvchiman. O'qituvchisiz. Qaysi ustun bo'ldi? O'qituvchilikmi yoki san'at yo'lida kechdi? Men o'sha tashkilotda o'qib yurgan paytimda ham Dilnavoz degan bir ansambl bor edi. Talabalik vaqtida Nasibam rahmatli boshlig'i edilar. Shunda o'sha bitirguncha o'sha yerda yurardim-da, qarang. Men shunaqa qiziqardim san'atga. Darsga kirardim o'qishga, to'g'risi. Xayolim mana shu she'riyatda bo'lardi, ashulada bo'lardi. Sessiyada qiynalib qolardim-da, to'g'risi. Nega? Fikr xayolim mana shu qo'shiqda bo'lardi. Shu darajada qiziqardim. Men mingdan oshiq g'azalni yoddan aytib beraman, hech qatga qaramasdan. Endi qarang. Bu mehnatmi? Mehnat. Zahmat chekishmi? Uyquni hisobiga. Ijod. Sog'liq hisobiga. To'g'ri. Bola chaqangizdan kechib 2-3 kecha o'tirib yotdingizmi? Mahmudjon aka, birinchi marta ijro etgan va birinchi marta sahnaga chiqqan yilingiz yodingizdan va qaysi qo'shiq bo'lgan? Bir
yangi yilga chaqirishganda, yangi yilga chaqirishgan esabon aytganman. Esabo degan qo'shiqni hali anaqa kiyinib yurardim o'sha paytda, modniy kiyinib yurardim. Hani kurtkalar chiqqan yaltiroq kurtkalar. Chinama yigit. Choshlarini o'stirib olib, shuni etik shu aytganman. Respublika radiosi bilan bog'liq xotiralaringiz. Bugün nimani yodga olasiz? Bugün aynan qaray ancha tanaffusdan so'ng biz siz bilan Respublika radiosini studiyalarda birida uchrashib suhbat qilyapmiz. Men o'zim ham kirib hozir hayron qoldim-da. Ancha bo'ldi kelmaganim. Men baribir televideniya xodimlaridan, radio xodimlaridan xursandman. Nega deng? Mana shu qo'shiqlarimni shular targ'ibot qilib berardi, xalqqa yetkazib berishdi. Shularning mehnati juda katta. Baribir men bularni hurmat qilaman. Ovoz yosh studiyasida kim bilan yozgansiz? Aynan Samarqandga borsak, Anvar akam rahmat. Anvar aka tojib. Anvar akam keyin Roshan yozardi bu yerda. Muhammad Yusuf bilan ishlash ko'pchilik aytadiku, oson deydi, ya'ni kimdir aytadi, ancha injiq. Siz u kishi bilan qanday ishlagansiz? Muhammad Yusuf xudo bergan yigit edi, xudo rahmatligi, lekin u kishi bilan ishlash juda ham qiyin edi. Beshta uyga telefon qilarlardi. Keling deydi, nima? Shunaqa borsam shunaqa zo'r narsa yozib qo'ygan bo'lardi. Men yoqam ushardim de, astagfirullah. O'zi 3 ta tashab ketganman, keyin 3 ta. Keling. Ya shoir bir pas dam olaylik. Hozir keldim o'tsam kelingdirdi. Borardim endi. Men buni o'qingdirdi. O'qisam chida bo'lmaydigan narsalar edi. Zo'r narsalar yozib. Taxminan nechta she'rlariga qo'shiq bastalagansiz, ijro etgansiz? Birinchi yozib menga berardilar. Masha riyos etgani hali alda meni alda gani o'zim shu bor-u shuni menga bergan. Menga riyos etgandan keyin berdi. Riyos menga o'tirmadi. Siz aytayim, chunki buni dardtdi bu. Poyezdda ketayotganda bir ayol bilan ketar ekanda bu shoir. Tepadan bir odam tushar ekan. Tushar ekanda shoir tanishi meni xo'jayinimdir ekan hali ayol. Ko'zi ko'r ekan-da. Erini ko'zi ko'r ekan-da. Keyin u aytibdi, shoir biz haqimizda ham bir qo'shiq qiling degan. Eri ko'r odam. Alda meni aldagani o'zim. Yaxshi. Ko'rmay qoldi ko'z. Shu hammasini bilib o'tirgan ekan tepada qarang. Bu dardtdi, qarang. Menga siz aytingmi dardliroq qilib, yo'q, yoz qapib qoladi deganman. Ko'ynimda bir yo'q, ko'ynimda bir yo'q. Oxunjon Madaliyev tomonidan ijro etilgan. Birinchi menga bergan. Men yangi uylangan edim-da. Yangi uylangan edim, endi ayolim vay Mahmud akam bittasini yaxshi ko'rar ekanlar deb ko'yni yetmayman dedim. Birinchi hammasi menga berardilar. She'r tanlaysizmi? Qanchalik injiqsiz? Men nihoyatda tanlayman. Uyimda bilasizmi 300-400 ta she'r bor, qo'l urilmaganda. Shoir, bastakor va ijrochi. Bugun mana shu narsa qanchalik sezilyapti ijodda? Bu juda ham kerak Nasriddin aka. Mana Samarqand nimaga yoqdi qo'shiqqa bilasizmi? Kuy yaxshi, ijro zo'r. Endi u ijronda men endi men o'zim maqtaganda bo'lib qolmay, so'z zo'rda. So'r. Birinchi so'z kerak. So'z kerak. O'shancha men so'zga injiqman. Uncha-muncha narsa bo'lsa to'rs. Ko'p shoirlar mendan xafa bo'lib qolgan ham bo'lsa kerak, aytmayman. Nega? Mana Samarqand chiqib qoldimi? Undan keyin pasroq aytsiz, ha, bo'lmabdi-yu deydi. To'g'ri, bor haqiqat. O'shandan yo'qmasa o'shani o'rinda bo'lishi kerak. Yo'qdan baland bo'lishi kerak-da. To'g'ri. To'g'rimi? Bo'lsa ham bor. O'shani o'rinda bo'lishi kerak. Mahmudjon aka, sizni uzoq davom suhbat qilishimiz mumkin. O'zingizni asrang. Avvalambor vaqtingizni ayamasdan Fanateka loyihasiga tashrif buyurganingizga katta rahmat. Nima niyatlaringiz bo'lsa, albatta ijobat bo'lsin. Biz sizdan faqat yaxshi qo'shiq kutamiz. Ijozingizga omad tilab qolamiz. Rahmat Nasirdan. Yana bir bora. Rahmat. Hozir siz tomonidan ijro etilgan tomoshabinlarning qalbidan yuragidan joy olgan taronaga navbatni beramiz. Rahmat. Yana bir bora o'sha vaqtga qaytaylik. O'sha qo'shiqni yodga olaylik. Qaysidir ma'noda suhbatimiz o'rtasida aytdik, sizni tinglovchilaringiz bugun katta avlod. O'sha avlod yana bir bora o'zini bolaligini eslasin. Fanateka loyihasining eng so'nggi daqiqalarida kuylash navbatini bugungi mehmonimizga beramiz. Demak, O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist Mahmudjon Azimov o'zlarining Samarqandga borsam agar taronasi bilan. Xayr, salomat bo'ling. Thank you.
sana arkandike borsam men agar duruq bikni çürüp qaytaman bu qon yig'lab turar har safar men dardimni kimga aytaman bag'rimda bu yetgan buz bolam mergan bolam la ochin kuz bolam bo'g'zimga tig' urgan buz bolam Dardım ne kim ya aytaman Boğzumga tığ urgan uz bolan Men dardım ne kim ya aytaman Sezmeyi kaldım uşende çağım Yıldızlardayken yakın Bilmedim mi idi günahım Men daradım mi kim ya Bilmedim ne idi günahım Men dardım ne kimge aytaman Kança gamge botmagan edim Kança ağı yutmagan edim Buz bolamdan kutmagan edim Men dardım ne kimge aytaman Buz bolamdan kutmagan edim Men dardım ne kimge Thank you.
ben kutmagan edim. Men dardimni kimga aytaman. Bo'g'zimga tig' urgan bolam. Men dardimni kimga aytaman. Men dardimni kimga aytaman.